Erkinjonni tashkasi bilan tabriklaymiz. Tilardan shamollon o'tib yursin. Beg'ruz tabriklayman. Ikkinchidan to'yxonaga yetib keldik, salomga xudo xolisi. Endi Azminjonim mashinasi yuraman. To'g'ri jonimga tegib ketdi o'zim qaydavorib qaydavorib. Ham ishchi qil, ham bo'ldi yur. To'g'risini olib yursa, endi mana mana qo'y. Yana bir baxtli kelinchagimizni chiroyli salomlarni o'tkazgani keldik. Mas'uliyatli vazifani o'z zimmasiga olgan ijodkor esa barchamiz uchun juda ham yoqimli bo'lgan, juda ham serqirra ijodkor Shahlo Zoirova qarshi olamiz. Marhamat. Salom salom yar yar Kelin salam yar yar Hamdan Xudoga salom To'ylar muborak bo'lsa hammada kayfiyat zo'rmi? Voy kayfiyat zo'rmasa hamma birgalikda bitta qarsak chalib qo'yinglar. To'y to'yday bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Boshladik-ku, boshladik. Qashqa piyoz tashladik. Eshitmadinglar quta qolajonlar. Yosh ulug' onalarimiz bor, bo'yjonlarimiz, hoji onalarimiz, dodalarimizga. Qaynonamizga qarsakilar bo'lsin. Qirolicha. Oh my god, buchi chiroyli ko'zbeyman. Xo'sh, ani endi eng asosiy salom bugundan boshlab yori. Chufti halol, sizning do'pi xaridoriya. Yigitlarining sardori.